Alhamdulillah do'stlar, qaranglar, Allohim menga ham o'z baytini ko'rishga musharraf aylar do'stlar. O'z baytini ushlashga musharraf aylar do'stlar. Yo'lda menga yaxshilik qilganlarga, hammaga, kuzatganlarga, yomon ko'rganlarga ham Allohim o'z uyiga chaqirsin. O'z baytini ushlashga musharraf aylasin do'stlar. Endi ko'pchilik aytayapti, endi nima qilasiz? Siz video qo'ymasangiz zerikib qolamiz deyapti. Do'stlar qaranglar. Shu yerlarda bir niyat qildim. Xolis shu videoni komentiga kim bilan ko'rishishimni yozinglar. Inshaalloh shu yerlarda niyat qilib, o'sha inson bilan ko'rishib, o'z yurtimga, o'z O'zbekiston vatanimga chaqirishga harakat qilaman. Kim